Mendan nima qolar? Ikki misra she'r. Ikki sandiq kitob, bir uyum tuproq. Odamlar ortimdan nima desa der, men seni o'ylayman o'zimdan ko'proq. Ah, lola, lola jonim, lola qizg'aldoq. Uyda yotibman u, sezib turibman, ko'kda ketayotir qushlar qaytishib, xayrlar yog'dirib qanotlaridan xasta shoiriga vido aytishib. Bor, men uchun ham ularga qo'l qoq. Lola, lola jonim, lola qizg'aldoq. Ularni men yana ko'ramanmi? Ayvondan odamdek kuzatolmadim. Kuz to'ylar boshlandi. Yuragim pora. Bitta qizimni ham uzatolmadim. Demak, taqdir ekan to'y ko'rmay o'lmoq. Lola, lola jonim, lola qizg'aldoq. Biroq ko'nglim sezar, mendan keyin ham bir kun bu hovliga odam to'ladi. Hali to'ylar qilib charchaysan, erkam. Mening qizlarim eng baxtli bo'ladi. Kelinlar ko'ylagi ruhimday oppoq. Lola, lola jonim, lola qizg'aldoq. O'g'lim, yaqinroq kel, qarani savdo. Bu ajib hislarni dil lavhiga yoz. Kimga qasr yetmas, kimga mol dunyo, menga esa havo yetmaydi xolos. Tiriklar mudroqda, o'liklar uyg'oq. Lola, lola jonim, lola qizg'aldoq. O'g'lim, yaqinroq kel, qarani savdo. Bu ajib hislarni dil lavhiga yoz. Kimga qasr yetmas, kimga mol dunyo, menga esa havo yetmaydi xolos. Tiriklar mudroqda, o'liklar uyg'oq. Lola, lola jonim, lola qizg'aldoq. Ko'ksim kuyib borar, ko'krak yonmoqda. Ayting doktorlarga yorsa yorishsin. Jismim o'z ulfati jondan tonmoqda. Bechora jon endi qayerga borsin? Endi osmon yiroq, endi yer yumshoq. Lola, lola jonim, lola qizg'aldoq. Buni hayot derlar, unutma aslo. Bir kun ochilasan, bir kun so'lasan, qalbimda-ku faqat sen eding tanho. Qabrim ustida ham o'zing bo'lasan. Sen bizni sevgidan xotira bayroq. Lola, lola jonim, lola qizg'aldoq. Ayol qalbing bilan suv kech, olov kech, g'am kelsa boshingdan xushing uchmasin. Xudodan so'radim, mendan keyin ham nomard kimsalarga ishing tushmasin. Ularning qo'lida hamisha tuzoq. Lola, lola jonim, lola qizg'aldoq. Jon so'nggi boshpana toparkan oyda, u yurak ostida derdim men bo'lsam, ajablanma agar ertaga tongda seni o'pib o'shni quchoqlab o'lsam. O'tinchim, tepamda yig'lama uzoq. Lola, lola jonim, lola qizg'aldoq. Mendan nima qolar? Ikki misra she'r. Bravo! Shoirga avvalo ana undan keyin bugun ijro etgan sizga rahmat.